Jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudi tomonidan Jinoyat kodeksining bezorlik va yana bir qancha moddalari bilan ayblangan fuqarolarga hukm o'qildi. Ular ichki ishlar xodimlarini haqorat qilib, formalarini yirtishgan. Navbatdagi lavhamiz bo'lib o'tgan sud jarayoni xususida. Joriy yilning 17-may kuni ikki nafar fuqaro yarim tunga qadar kayfu safo qilib, to'yganicha alkogol iste'mol qiladi. Tungi soat taxminan 2:00 larda barcha tamaddixonalar faoliyati tugagandan keyin ham ular sarxushlikni davom ettirmoqchi bo'lishdi. Yunusobod tumanidagi tungi klublardan biriga borishganda, klub xodimlari mast fuqarolarni ichkariga kirita olmasligini bildiradi. Ularga to'g'ri tushuntirish ta'sir qilmaydi va ichkariga kirish uchun janjal ko'tarishadi. Klub vakillari qonun doirasida 102 raqamiga murojaat qilishadi. Manzilga yetib kelgan ichki ishlar xodimlari ikki fuqaroni tinchlantirib, holatga oydinlik kiritish maqsadida ularni ichki ishlar bo'limiga borishlarini bildiradi. Mast fuqarolar ichki ishlar xodimlarining qonuniy talabini bajarmaslik barobarida ularning sha'niga nisbatan kurakda turmaydigan so'zlarni ishlatishadi. Boz ustiga xodimlardan birining oyog'iga zarba berib, tan jarohati yetkazadi. Xizmat vazifasini bajarayotgan ichki ishlar bo'limi xodimlarining xizmat kiyimini ham yirtib tashlaydilar. Sudning muzokara jarayonida prokuror sudlanuvchilarga nisbatan qonuniy chora ko'rilishini, advokat esa ularning muqaddam sudlanmaganligini va ikkalasining ham oilasida yolg'iz boquvchi ekanligini inobatga olib, qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo qo'llanilishini so'radi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 140-modda 3-qismini A bandi, 219-moddaning 2-qismi bilan jinoyatlar sodir etganlikda aybli deb topilsin. Jinoyatlar majmui bo'yicha jinoyatlar jazolarini qisman qo'shish yo'li bilan uzr kelsa 4 yil muddatga ozaytirib cheklash jazosi tayinlansin. Sudlanuvchilarga tayinlangan bu jazo ularning to'g'ri yo'lga qaytishlari uchun bir imkoniyat bo'lishi mumkin. Sudlanuvchilar bu imkoniyatdan to'g'ri xulosa chiqarishadi degan umiddamiz.